Assalomu alaykum, hurmatli Umidaxon Uz kanali kuzatuvchilari. Sog' salomatmisizlar? Bugun sizlarni necha yillik orzularingizni, armonlaringizni yoki bo'lmasam 4 yildan beri yoki ko'p vaqtlardan beri faqat qiz farzand ko'rib yurganlar bo'lsa, o'g'il farzand, egizaklarni ko'rishni xohlaganlar uchun egizaklar. Xullas, men chillaxonani oldinda turibman desam ham bo'laveradi. Bugun sizlarni yana ma'lumot berish uchun, yana bir orzularingizni ushaltirish uchun men Surjumed klinikasini Eko markazina keldim. Surjumed klinikasini bilasizlar, bir nechta filiallari bor va Eko markaz ham aynan shu Surjumed klinikasini o'zida joylashgan bo'ladi. O'zi umuman bu yangilikni aytishimni asosiy maqsadim, o'zim hayron qoldim eshitib va tezda sizlar bilan bo'lishish uchun aynan shu yerga keldim. Surjumed klinikasini Eko markazina kelishlaringiz uchun asosiy filialga kelasizlar va bu asosiy filialni manzilini aytadigan bo'lsam, Urganch shahridagi O'zbekiston gostinitsani yonida joylashgan. O'zbekiston gostinitsani o'zi nerede deydigan bo'lsangizlar, vokzalni yonidan aeroportga boraverish yo'lida Aeroportskiyda joylashgan bo'ladi. Buni yonida O'zbek Invest bor va O'zbekiston gostinitsalari bor va umuman oldindan 313 avtobuslar ham o'tib ketadi. Va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan bu yangilik emas, aynan eshitganimda hayron qolganim, endilikda agar sizlarda 3 qiz, 1 o'g'il bo'lsa va keyingisini o'g'il xohlasangizlar, buni amalga oshirib biladilar ekan. Bilasizlar, hozir texnologiya rivojlanib ketgan, zamonaviylashib ketgan va buni ilojini endi topibdilar. Nera deydigan bo'lsangizlar, o'sha eko markazlarida. Bizlarni yana oliy toifali reproduktolog, akusher ginekolog Matyakuba Dinara kutib turibdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Xush kelibsiz bizani eko klinikamizga. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Eko markazlaringizni o'zi asosiysi Surjumed asosiy klinikasida joylashgan oxiring. Shu yerda aynan joylashgan. Man Matyakuba Dinara Sabirovna, oliy toifali akusher ginekolog reproduktologman. Ko'p yillardan buyon shu klinikamizda o'z ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Biza bu klinikamizda tabiiy homiladorliklar, eko homiladorliklari uchun o'z harakatimizni olib boramiz, ya'ni yordamimizni beramiz qo'ldan kelgancha. Juftliklarimiz hozirda har xil muammolar bilan bizlarga murojaat qilib keladilar. Masalan, kimlardadir 3-4 qiz farzandi yoki 3-4 o'g'il farzandi bor. Aynan qiz yoki o'g'il xohlaydilar, lekin bizada shunday imkoniyatlar borligini ko'pchilik bilmaydi. Bundan tashqari egizak xohlovchilarimiz bo'ladi. Bunday imkoniyatlarimiz ham bizani shu aynan shu klinikada joylashgan eko laboratoriyamizda olib boriladi. Genetik tekshiruvlar ham bizada yo'lga qo'yilgan. Demak, shunda egizak xohlaganlar egizaklar ham bo'lishi mumkin, a? Albatta. Shu eko markazida Albatta. sizlar amalga oshirib berasizlar, Biz to'g'rimi? amalga oshirib beramiz. Shu klinikamizda hamma jarayonlar, ekoni jarayonlari shu klinikani o'zida olib boriladi. Ya'ni qayerlargadir biza yubormaymiz, o'zimizni klinikada shu laboratoriyani o'zida qilinadi. Ya'ni punksiya qilib tuxumdondan, follikulalardan tuxum terish jarayonlari va перенос jarayonlari, bolani bachadon bo'shlig'ini o'tkazib berish jarayonlari ham shu klinikani o'zida o'tkaziladi. Endi qarang, shu masalan o'zi egizak dedingiz, men egizak xohlabman o'xshaydi. Endi har bir ayol xohlaydi o'xshaydi, hayajonlandim уже. Agar bir o'g'il, bir qiz egizak xohlasang, bormi bo'ladimi? Imkoniyati bormi? Albatta. Tayyor bo'lgan embrionlarimizdan genetik tekshiruv uchun embriologlarimiz biomaterial olib beradilar va bu biomaterialni qaysi o'g'il jinsli, qaysi qiz jinsli ekanligi aniqlanib kelingan holatda biza juftliklarimizni tanloviga ko'ra aynan shu jinsli embrionlarni o'tkazib berishlarimiz mumkin bo'ladi bachadon bo'shlig'ini va shu bilan homiladorlik davom etib, bir o'g'il, bir qiz ham, ikkita qiz, ikkita o'g'il ham tug'ish imkoniyatlari bo'ladi. Va bunday juftliklarimiz bizada ko'p, egizaklarimiz tug'ilgan, hattoki uch egizaklarimiz ham bo'lgan bizada. Ha, bu уже bor sizlarni Bor. sizni ish Bizada tajribangizda. Ish tajribamizda dim ko'p kuzatiladi. Hozir ham, masalan, eko protokolimizda egizak homiladorlarimiz ham ko'p va bu homiladorliklarni biza o'zlarimiz ko'riklarimiz davomida olib borib, kuzatuvda, nazoratda qo'yamiz bu homiladorlarimizni. Qarang, endi hozir bu o'zi o'zini tarixindami yoki umrinda farzandi bor, lekin egizak kutganlar uchunmidi yoki umuman farzandi yo'qlar uchun ham bo'ladimi? O'zi eko jarayonini. Eko o'tkazilishi uchun maxsus ko'rsatmalar bor, ya'ni homiladorlik boshqa bir yo'l bilan homiladorlik kuzatilmagan holatda biz ekoga kiramiz. Kirib kelgan hamma juftliklarni biz ekoga kiritmaymiz. Sababi tabiiy homilador bo'la olsa, biza shu tabiiy homiladorlik uchun kurashib boramiz, ya'ni farzand uchun qaysi yo'ldan oson yetib borsak, shu yo'l bilan boramiz homiladorlikka. Doktor, meni hozirgi savolim dim qiziqli hammamize. Chunki yine eko markazida shunday garantiyalarni berib tursalar, bu narsaga to'lovni amalga oshirgandan keyin o'zi nechalik garantiya berasizlar bunga? Eko jarayoni shunday murakkab jarayonki, bu yerga murojaat qilib kelib turgan juftliklarimizda har xil muammolar kuzatiladi. Kimdadir ayollarda bachadonda miomalari yoki kistalari bo'lishi mumkin. Shu sababli garantiya ham ayolni yoshi, ularni diagnozi qo'yilgan tashxisidan kelib chiqqan holatda qo'yiladi va bizada shartnoma asosida har ikkala tomondan yuridik hujjat asosida ish olib boriladi. Va bizada eko jarayonida shunday narsa bor, bir shans degan, ya'ni har bir homiladorlik uchun bizada shans ko'payadi, ya'ni bitta eko protokolidan ayolni, erkakni organizmiga qaragan holatda 5ta, 6ta, 10ta, 15ta homiladorlik, ya'ni embrionlar chiqishi mumkin bo'ladi bizlarda va har bitta homila, ya'ni har bitta embrion bitta homiladorlik uchun shans bo'ladi. Ya'ni birinchi marta перенос da homiladorlik kuzatilmasa, keyingi перенос larimiz uchun embrionlarimiz bizada сохранение da turgan bo'lsa, ya'ni muzlatilgan holatda saqlanadi va qaytadan qo'yib beriladi va ayolimiz homilador bo'lib ketishi mumkin. Agar Shuning uchun masalan, hozir ikkisi juftlik qatnashishi kerak-ku, to'g'rimi? Ikkisi juftlik qatnashadi, albatta. Biomaterial ham erkakdan, ham ayoldan olingan Agar holatda. shu xo'jayini ketib qoladigan bo'lsa, ishlar yuzasidan siz saqlab qo'ygan embrionlar yana davom etishi mumkinmi shunda? Albatta, bizada nafaqat embrionlar, balki biomateriallar, tuxum hujayralar, spermatozoidlar ham muzlatilgan holatda saqlanishi mumkin. Ya'ni ina xalqimiz savol berishi mumkin, misol uchun, ko'pincha erkaklarimiz chet davlatlarda ishlaydilar, buning holatda qanday bo'ladi jarayon deyishlari mumkin. Agar ularning ishi bor bo'lgan taqdirda, bizada hujjat asosida erkakdan olinadigan urug'lar muzlatib qo'yilishi mumkin va uning roziligi asosida ayolidan tuxum hujayra terilganda mazkur urug'lar bilan urug'lantirilishi mumkin, ya'ni muzlatilgan urug'lar eritilgan holatda urug'lantirish jarayoni uchun ishlatiladi. To'g'ri ma'lumotlar, yangiliklar. Buni ko'pchiligimiz bilamiz baribir, to'g'rimi? Albatta. Yana siz bilan hozir shuni yoritib turganimiz ham to'g'ri. Bizlar yana bo'lajak doktorlarni yonidan o'tib botirmiz, lekin O'qish jarayonida bu nalarimiz. Bu yerga kelishingizdan bir siri bor. Bu yer eko bo'limine tushib ketiladi. Bizani shu anda eko laboratoriyamiz, ya'ni bu yerda bizani Ha, bu yon tarafdan. Ava, bizani операционный xonalarimiz mavjud va bu yerda bizani muzlatilgan embrionlarimiz saqlanadi. Hozir mana haqiqiy chillaxonaga keldik. Bu ona bola klinikamiz. Eng qiziqarli tomoni, biza ekodan homilador bo'lgan, tabiiy homilador bo'lgan ayollarimizdan 9 oy o'zimizni nazoratimizda qo'yamiz va tug'ruqgacha o'zimiz olib kiramiz. Hozir man sizlarga bir ayolim bilan gaplashtirjakman, ko'rjakman. Bu ayolimiz kecha tug'ruqdan chiqdilar, ya'ni kesir kesish amaliyoti orqali tug'ib oldilar, o'g'il farzandli bo'ldilar. Hozir shu ayolimizni bir tabriklab chiqamiz. Kecha tug'dirib ishga ketganman, hozir ko'ramiz shularni. Bular eko homilador bo'lganlar, ekodan homilador bo'lganlar, 8 yillik birlamchi bepushtlik, bachadon naylarida muammo bo'lganligi uchun tabiiy homiladorlik yuzaga kelmagan. Shu sababli biza eko protokolini olganmiz. Ekodan bir nechta embrionlarimiz hosil bo'lgan, shulardan birinchisini qo'yib berishimiz bilan homilador bo'lganlar. Bularni yana zaxirada embrionlari bor, hali yana tug'diramiz. Hozir shu ayolimiz bilan gaplashamiz. Qarshilik bo'lmasa, gaplashamiz hozir. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana bir ko'rishimiz kerak. Adini kim qo'ydi papishni? Yaxshi, adini qarasin. 8 yil bo'ldi. Biza boshda Istanbul ekoga bordik. Keyin u yoqda ne bilan maslahatlashdik, shu ne bilan, kim edi? Avang. Reproduktologlar bilan maslahatlashdik. Keyin bizada ikkita variant bor edi: Istanbul ekoga borish yoki Surjimetga borish. Biza shu borgan kunimiz ikkalasini ham kirib chiqdik, lekin shu Surjimed klinikasiga kirib Dinara Matyakubova, Dinara Sabirovnani suhbatlarini olib, nelarni maslahatlashganimizda negadir shu neda ishonch bir ne bo'ldida bizada. Avang ishonch Ishonchingiz uchun uyg'ota oldi. Rahmat. Avang men o'zim shu ikki tarafga bir vaqtni o'zida kirib chiqib, уже tanlash imkoniyati bo'ldi bizlarda. Xo'jayinim shu qaysi birisini ko'rinamiz, qaysinda davolanamiz deganda, men shu negadir shu Dinara akaman, Dinara doktorga boramiz, negadir shu manga ishonch paydo qildi, ko'nglimda bir his uyg'ondi deb netdim. Keyin Dim xursand bo'laman, albatta. Bulardan ham ko'proq. Avang keyin shu Dinara akam bilan ishlashdik biza, 2 yilcha bo'lib qoldi. Va homiladorlik bo'ldi Avang sizda. Homiladorlik bo'ldi, Homiladorliklarimda Xudoga dim shukur. xursand bo'lganmiz birinchidan. Avang Va 9 oy davomida kuzatuvimdan qolmagan bu patsientimiz. Har doim analizlari bilan, o'zini sog'lig'i bilan qiziqib, 9 oy davomida kuzatuvda bo'lib va tug'ish vaqtigacha yetib kelib, tug'ishda ham o'zim ishtirok etdim. Meni oqshom operatsiyalari bo'ldi. Polvondek chaqaloq dunyoga keldi. Sog'lom o'g'il bola. Xudo Rahmat. xohlasa, umri bilan bergan bo'lsin. Rahmat. Katta yigit bo'lsin shu farzandimiz. Rahmat. Bizani ham farzandimiz. Avang sizni Bizani sababchi farzandingiz qilganına shukur. sababchi qildi Allohimni o'zi. Роддом da, ya'ni chillaxonamizda ko'plab eko homiladorlarimiz, tabiiy homiladorlarimiz farzandlarini bag'rina bosib chiqib ketadilar. Endi ko'pchiligi ekodan homilador bo'lganlarini yashirishga harakat etadilar, sababi xalqimizda hali ekoni to'liq tushunib yetilmagan, ya'ni boshqa bir hujayralarni ishlatadilar deb o'ylaydilar. Lekin ko'rib turganlaringizdek, o'zlarini genetik, o'zlarini farzandlari bo'ladi bularni. Ko'pchilik shunday egizak farzandlarni xohlab turgan yoki o'g'il qiz farzandlarni xohlab turgan, farzand bo'lmayotirgan hamma juftliklarimizga shunday baxtli kunlarni tilab qolamiz va bizadagi imkoniyatlardan foydalanishni hammaga tavsiya qilamiz. Sog' bo'linglar. Mening homiladorliklarimizni baxtli yakunlarni hali yana ham ko'rsatib borishga harakat etamiz va sizlarga yangiliklar bilan bo'lishib boramiz.